to'ppa-to'g'ri. Biz boshladik. Ehtiyot bo'lasizlar. Eiffel minorasini kim qurgan? A. Napoleon, B. Franklin. Napoleon. Vajohati bir ko'rib, qanday ulug' zot bilan uchrashib qoldi deb o'ylayotgan bo'lsalaring kerak. Yong'in chiqqanda birinchi bo'lib qaysi raqamga telefon qilinadi? A. 911, B. 112. 103-masmi? Alisher aka, bunga bir narsa deyman, urib o'ldirib qo'yaman mana uni o'zi. To'ppa-to'g'ri. Kvadratsikl bu nima? A. Samokat, B. Velosiped. Velosiped. Iltimos, ezilgan yuragimni battar ezmang. To'ppa-to'g'ri. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi ogohlantiradi. Ehtiyot bo'lamiz. Firibgarlarning kundan-kunga yangi turlari chiqib kelmoqda va men hozir sizlarga ommaviy bo'lib ketgan firibgarlar haqida ma'lumot beraman. Kimdir sizga telefon qilib, yaqin do'stingiz yoki yaqin insoningiz avtohalokatga uchradi yoki kimdir avariya qildi yoki qanaqadir chepa situatsiyaga tushib qoldi desa, ishonmanglar. Chunki u insonlar sizlarga mana shunaqa situatsiyalarni tushuntirib, sizlardan pul talab qiladi. Qayerdadir 10 ming dollar, qayerdadir 20 ming dollar pul so'rab, mana shu pullarni o'zlashtirib olishmoqda. Ba'zi birlardan hozir kunda juda ham katta summalar aldab olingan. Yoki sizga telefon qilib 10 ming dollar pulni olib, qayergadir oborib ber yoki kimgadir elektronda tarzda tashab ber desalar ham ishonmanglar. O'zlaringiz bilmagan holda jinoyatga sherik bo'lib qolishingiz ham mumkin. Asosan bunaqa firibgarlar yoshi o'rta va yoshi katta insonlarga qo'ng'iroq qilib, hech kimga aytmang deb borburdlarni olib qo'yishibdi ekan. Bunaqa murojaatlar butun respublika bo'ylab kuzatilmoqda. Samarqand shahrida ham jabrlanganlar kam emas. Ogoh bo'ling va aldanib qolmang. Bu video Samarqand viloyati kiber jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi bilan birga tayyorlandi.